Assalomu alaykum barchaga. O'zbekistonda yana bomba yangilik. Biz bilgan, biz kutgan, yana o'sha monopolist UzAvtomotors mashina narxlarini oshirdi. Dastlab Damas avtomashinasi narxini aytamiz. 96 million shartnomadagi Damas 100 millionga oshirildi. Va Cobalt avtomashinasi 146 million shartnomadagi narx 156 millionga oshirildi. Ya'ni 10 million so'm. Va Gentra avtomashinasi 169 million so'mdagi shartnomadagi amalda endi 189 millionga oshirildi. Gentra 20 million so'm oshirildi do'stlar. Yangilikni zudlik bilan banqlatib yuborib tashlang, hammaga kommentariy izohlarni qoldirib qo'ying. Yangiliklarni xabardor qilishga sizdan biz birga bo'lish uchun obuna bo'lib qo'yishingizni so'rab qolamiz.